Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Believers kanaliga xush kelibsiz. Bizning kanalimizda har doim yaxshilikka chaqiruvchi va yomonlikdan qaytaruvchi videolar bo'ladi. Bizning kanalga obuna bo'ling va videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ulashing. I'm a believer. Rossiyada yurgan birodarlarim, agarda sizlarga arzon va sifatli telefon va gadjetlar kerak bo'lsa, Abu Saxiy ilovasini Play Market yoki App Store orqali yuklab oling. Yoki ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unutmang, bizning har bir mahsulotimiz 1 yillik kafolati bilan sotiladi. Siz turgan shaharga pochta orqali yetkazib berish imkoniyati ham bor. Buni begona qilmang. Inshaalloh, mahsulotlarimizning sifati va narxlaridan xursand bo'lasiz. Koinotning zabt etilishi. Koinotni amaliy o'rganish va unga parvoz qilishga ilk urinishlar 1957-yil 4-oktyabrda Sovet Ittifoqida Yerning sun'iy yo'ldoshi uchirilgandan so'ng shiddat bilan rivojlanib ketdi. Sovet kosmonavti Yuriy Gagarin Yer orbitasiga chiqqan birinchi inson bo'ldi. Koinotning zabt etilishi Qur'oni Karimda odamlarning koinotni zabt etishda katta muvaffaqiyatlar qozonishi, hatto ularning ochiq kosmosga chiqishi haqida ham oyati karimalar nozil bo'lgan. Bu oyatlar nozil bo'lgan deyarli 1,5 ming yil avvalgi davrda kosmik apparatlar tugul, hatto koinotni kuzatuvchi eng oddiy asboblar ham mavjud bo'lmagan. Ey jin va ins jamoasi, agar sizlar Allohning jazosidan qochib, osmonlar va yer chegaralaridan o'tib ketishga qodir bo'lsangizlar, u holda o'tib ketaveringlar. Sizlar faqat kuch-qudrat bilangina o'ta olursizlar. Lekin u kunda sizlarda hech qanday kuch-qudrat bo'lmas. Rahmon surasi 33-oyat. E'tibor bering. Oyati karimada insonlar yerdan uzoqlashib, koinotga chiqa olishlari yoki yerning qariga kira olishlari uchun katta kuch-qudrat kerakligi haqida xabar berilmoqda. Tahmin qilish mumkinki, bu yerda kuch-qudrat deganda 20-asrga kelib ixtiro qilingan va yasalgan yuksak texnologiyali uchish asboblari haqida gap bormoqda. 20-asrning 2-yarmida mazkur oyat karimada keltirilgan xabarlar ro'yobga chiqdi. Inson koinotni zabt etishga kirishdi.